Salom do'stlar, sizlarga yaxshi kayfiyat tilab qolgan holda video darsligimizda davom etamiz. Demak, navbatdagi video darsligimiz nomlangan va ko'p o'lchovli massiv turlari haqida bo'lib o'tadi. Umuman o'zi massiv nima va u necha xil turga bo'linadi? O'zi massiv nima vazifalarni bajaradi? Bu haqida biz o'tgan darsimizda gaplashib o'tgan edik. Va yana sodda massiv turni ham gaplashib o'tgan bo'ldik. Ikkinchi massiv turimiz esa nomlangan massiv turi hisoblanadi. Demak, nomlangan massiv turi ham bu xuddi shu oddiy massiv kabi o'zida bir qancha qiymatlarni o'zlashtirib turadi va oddiy massivdan farqi shundaki, nomlangan massivda har bir berayotgan qiymatimizni biz alohida bir nom ostiga olib ketish imkoni mavjud bo'ladi. Keling, shuni misol yordamida ko'rsatamiz. Array massiv ochdik va mana bu string ichida biz berayotgan qiymatimizni nomlab ketish imkoniyati mavjud. Ya'ni aynan shu yerda biz massivni nomlab ketamiz. Xo'p, misol uchun nimani keltirsak bo'ladi? Xo'p. Davlat poytaxtlarini bitta massivga yig'ib olamiz, ya'ni nomlangan massivga. Bu yerda poytaxt massiv qiymati bo'ladi va u davlat esa ularni nomlangan kalit so'zi bo'ladi. O'zbekiston bu kalit so'z. Toshkent esa qiymat so'z. Bu shunday tartibda ishlaydiki, mana bu Toshkent so'zi bizda massiv qiymati bo'lsa, O'zbekiston so'zi esa kalit so'z, ya'ni kalit so'z qiymat so'z tartibida bu nomlangan massiv ishlaydi. O'zbekistonni poytaxti Toshkent. Va yana bir misol uchun Amerikani beradigan bo'lsak, Amerikani poytaxti bu Washington. Washington va yana bir davlat, masalan Turkiya. Uni poytaxti esa Anqara. Mana biz massivga uchta qiymat berdik va ularni kalit so'zi ham berib o'tdik. Endi shu massivni pechatga beramiz. Bizga quyidagi qiymatni qaytaradi. Mana bizda massiv qiymati bo'lsa, mana bu esa bizda massiv kalit so'zi, ya'ni qiymat kalit so'zi hisoblanadi. Sodda massivda esingizda bo'lsa, biz noldan boshlab tartib sonida kalit so'zi ketardi, kalit qiymati ketardi. Bunda esa o'zimiz nomlab ketamiz. Ya'ni xuddi o'sha kabi biz kalit so'z orqali biz o'zimizga kerak bo'lgan qiymatni pechatga berishimiz mumkin bo'ladi, ya'ni qabul qilishimiz mumkin bo'ladi. Navbatdagi massiv turi esa ko'p o'lchovli massiv turi. Ko'p o'lchovli massiv turi bu nima degani? Ko'p o'lchovli massiv turi bu bir massiv ichida yana bir qancha massivlar ishlatish imkoniyati mavjudligi. Ya'ni mana biz asosiy massivimiz va uni ichida yana bir qancha massivlar ishlatamiz. Buni ham bir misol tariqasida ko'rsatamiz.
Ya'ni shu davlatlar, endi poytaxtlar emas, davlatlar shaharlarini biz bitta massivga yig'ib olamiz. Asosiy massivimizni ichidagi massivlar nomlangan massiv bo'ladi. Asosiy massivimiz nomlangan massiv va uning ichidagi massivlar esa oddiy, sodda massiv qilib yozamiz. Misol uchun yana shaharlar Rossiya. Rossiya bu kalit so'z va kalit so'z uni yana bir qancha shaharlarini ichiga kiritib o'tamiz. Rossiyan shaharlari. Shuning uchun Moskva. Va yana Sankt-Peterburg. Sankt-Peterburg. Va yana bir massiv ochamiz, yana bir qiymat beramiz. Bunga yana O'zbekiston beramiz. O'zbekiston va uni shaharlarini bitta massivga joylashtiramiz. Toshkent, Samarqand, yana bir misol uchun Andijon. Andijon. Mana bizda mana bu asosiy massiv va uni ichida yana qator massivlar mavjud. Mana shunday tartibda biz ko'p o'lchovli massivlarni tushunib olishimiz mumkin. Va uni yana pechatga beramiz. Bizga quyidagi qiymatni qaytaradi. Shu yerda men yana bir narsani o'tib ketishim kerak bo'ladi. HTMLda pre degan teg mavjud. Pre tegini biz pechatga beramiz va pre tegi bizga shu massivimizni tartibga solish uchun ishlatiladi. Ya'ni umuman shu qiymatlarni tartibga solish uchun pre teg ishlatiladi. Bu juft teg hisoblanadi va bizga quyidagi qiymatni qaytaradi. Ya'ni massivimizni tartiblab beradi. Bizda massiv turlarini biz yaxshi tushunib oldik degan umiddaman va sizlarga maslahat berardimki, o'zingiz shu olgan bilimingizni yana ham mustahkamlab, ko'proq misollar ishlab o'tasiz degan umiddaman. Demak, navbatdagi keyingi video darslarimizda ko'rishguncha deb qolamiz.